Mobil aloqa vositalari fanidan 10-chi mavzu. UMTS va GSM tarmoqlarining o'zaro ishlashi. Mavzu bo'yicha quyidagicha reja keltirilgan. UMTS va GSM tarmoqlarining o'zaro ishlashi. UMTS standartining kamchiliklari CDMA 2000 standarti. UMTS standarti quyidagi chatlar spektrdan foydalanadi. Yuqoriga yo'nalishda 1885 MHz'dan 2025 MHz'gacha. Ya'ni bu abonentdan to bazaviy stansiya yo'nalishigacha bo'lgan chastota. Pastki yo'nalishga 2110 MHz'dan 2200 MHz'gacha, ya'ni teskari bazaviy stansiyadan abonentgacha bo'lgan oraliq chastotasi. AQShda 1900 MHz chastotalar diapazonda bandligi sababli UMTS tarmoqlari uchun munosib ravishda 1710 MHz'dan 1755 MHz'gacha hamda 2110 MHz'dan 2155 MHz'gacha palasalar ajratilgan. Bundan tashqari ayrim davlatlar UMTS tarmoqlarini qurish uchun o'zlarining ichki imkoniyatlaridan kelib chiqqan holda davlat doirasida qo'shimcha chastota palasalarini ajratishdan, masalan, AQShda 850 MHz, Finlyandiyada 900 MHz. 2004 yilning dekabrida butun dunyo bo'ylab WSDMA radio ulanish texnologiyasi asosida tarmoqlarni joriy etgan operatorlarga jami 120 dan ortiq litsenziyalar, ya'ni radio chastotadan foydalanish uchun ruxsatlar berilgan edi. UMTS va GSM tarmoqlarining o'zaro ishlashi. UMTS va GSM tizimlari radio interfeys sathida turli xil mexanizmlardan foydalaniladi. Shuning uchun ushbu sathda ikkala tarmoqlar moslasha olmaydilar. Lekin hozirgi paytda ikkala standartda shu ishlay oladigan UMTS abonent uskunalari va modullari Yevropa, AQSh, Shimoliy Afrika va Osiyoning ko'p hududlarida keng tarqalgan. Bundan agar UMTS tizimining abonenti UMTS xizmat doirasidan chetga chiqsa, uning terminali avtomatik ravishda GSM formatida qabul qilish va uzatish holatiga o'tadi. Lekin GSM standartining mobil terminallari UMTS tarmoqlarida ishlay olmaydi. GSM standartida xizmat ko'rsatayotgan aloqa operatorlari uchun UMTS standartiga o'tish texnik nuqtai nazardan oddiy bo'lsa-da, tarmoqni tashkil etish nuqtai nazardan ancha xarajati bo'ladi. Yangi darajadagi tarmoqlarni qurishda oldingi infratuzilmaning aksariyat qismi saqlanib qoladi, lekin bu shu bilan birga bazaviy stansiyalar uchun yangi uskunalarni sotib olish hamda yangi litsenziyalar olish uchun katta miqdorda mablag' sarflanishi talab etiladi. UMTS tizimining GSM tizimidan asosiy farqi radio ulanish tarmoqlari umumiy ulanish prinsipida qurilishidir. Bu UMTS tizimini birlashgan xizmatlar ko'rsatuvchi raqamli tarmoq ICDN, internet, GSM yoki boshqa UMTS tarmoqlari bilan o'zaro ishlash imkonini beradi. UTRAN nomini olgan UMTS standarti radio ulanish tarmoqida tizimlarning ochiq o'zaro ulanish modelini 3ta quyi sathlarda ishlaydi. Ulardan eng yuqorisini 3-chi tarmoq sathini radio resurslarni boshqaruvchi tizim protokollari tashkil etadi. UMTS standartining kamchiliklari. UMTS standartining asosiy kamchiliklariga quyidagilar kiradi. Spektrdan nisbatan samarasiz foydalanish, 5 MHz kenglikdagi juft kanallar va boshqa xizmatlarga tegishli bo'lgan chastotalarni bo'shatish zaruriyati bu tarmoqlarni qurilishini sekinlashtiradi. Ba'zi davlatlarda, shu jumladan AQSh va Yaponiyada radio chastota spektrini taqsimlash tartibi HTI tavsiyalariga mos kelmaydi va natijada UMTS tarmoqlarini standart uchun mo'ljallangan chastotalarda ko'rib bo'lmaydi. UMTS va GSM tarmoqlari asosida handoverni tekis amalga oshirishning texnologik murakkabligi, SOTA'ning uncha katta bo'lmagan radius xizmatlarni to'liq taqdim etish uchun 1-1.5 kilometrni tashkil etadi. Akkumulyator batareyalarning kam sig'imliligi bilan birga mobil terminallarning nisbatan og'irligi bilan
keltirilgan. CDMA 2000 standart 3GPP 2 loyihasi doirasida amalga oshirilgan tadqiqotlar natijasida CDMA 2000 oilasi tarkibiga kiradigan standartlar guruhi ishlab chiqildi. O'z nomidan ma'lum qilganimizdek, CDMA 2000 standartining oilasi CDMA 2001X, CDMA 2000 Evdo, REL, REL 0, CDMA 2000 Evdo, REV A, CDMA 2000 Evdo, REV B, CDMA 2000 va 3X'ler kanallarını kod asosida ajratuvchi CDMA texnologiyasini qo'llagan holda quriladi. CDMA texnologiyasi o'zining yuqori spektr samaradorligi tufayli sotali aloqa tizimining 2-chi avloddan 3-chi avlodiga o'tish uchun qat'iy yechim bo'ldi. CDMA 2000 standarti CDMA 1 IS 95 tarmoqlarining evolyutsion rivojlanishida 3-chi avlod deb hisoblanadi va shuning uchun ham bu standart tarmoqlari o'zaro ishlay oladi. CDMA 2000 standartlari IS95A versiyasining asosiy prinsiplarini saqlagan holda uzluksiz rivojlanmoqda va takomillashib bormoqda. O'zining keyingi evolyutsion rivojlanishida CDMA 2000 standarti LT standartlari tomon harakatlanmoqda. CDMA 2000 tizimining xarakteristikalariga keladigan bo'lsak, ushbu tizim tijorat yutug'ining negizini ularning keng xizmat ko'rsatish hududi, ovoz uzatishning yuqori sifatliligi, tizim moslashuvining va yangi xizmatlar joriy etishdan nisbatan kam xarajatligini hisoblanadi. Bu tizimning xalaqitdan yuqori darajada himoyasi, shuningdek aloqa kanalini ruxsatsiz ulanish va ishlatishga qarshi yuqori chidamliligidan ta'minlaydi. Bu esa abonentlar va operatorlar uchun juda qo'l keladi. Shuningdek, abonent uskunalari radio uzatgichlarining nurlanish quvvati pastligi ham muhim ahamiyatga ega. Masalan, GSM 900 tizimlari uchun ushbu ko'rsatkich 2 Watt impulsda, GSM 1800 tizimlari uchun esa 1 Watt bo'lsa, CDMA 2000 tizimlarida maksimal nurlanish quvvati bor yo'g'i 0.25 Watt'ni tashkil etadi. Navbatdagi Evdo REV fazaning ishga tushirishni natijasida ma'lumotlar uzatish tezligi bir chastota kanalida past yo'nalishiga 4.9 megabit sekundgacha va yuqoriga yo'nalishda 2.4 megabit sekundgacha yetkazishga erishildi. 10-chi ma'ruza ishimiz shulardan iborat. Hamda standartning arxitekturasi keladigan bo'lsak, ushbu arxitekturaning asosiy tayanch tarmog'i darajasi quyidagi elementlardan iborat. Bu paket kontrol funksiya, paketli uzatishni boshqaruv markazi hamda paket data service paketli ma'lumotlarni uzatishda xizmat qiladigan tugun. Bu tugunlar paketli kommutatsiya jarayonida qatnashadi. Bundan tashqari, bu yerda mobil kommutatsiya markazi GPS tarmoqlari kabi simli tayanch tarmoq hisoblanib, radio ulanish tarmog'i va uning ulanish turg'un tarmoqlari oralig'idagi bog'lovchi tugun hisoblanadi. MCK markazi kanali kommutatsiyaning yordamida ulanishi ta'minlanadi. FOMA standarti bu Freedom of Mobile Multimedia Access Yaponiyaning NTT Docomo sotali aloqa operator tomonidan taqdim etilgan 3-chi avlod xizmati uchun WSDMA texnologiyasi asoslangan standartning savdo belgisi hisoblanadi. Ushbu standart bo'yicha agar texnik xarakteristikalarga keladigan bo'lsak, bular yuqoriga va pastga, yuqoriga ya'ni 1920 MHz'dan 1980 MHz'gacha hamda pastga 2110 MHz'dan 2170 MHz'chasida diapazonda duplex asosida, ya'ni ikki tomonlama so'zlashuv asosida SDMA texnologiyasidan foydalaniladi. FOMA standarti WSDMA texnologiyasi ikki rejimda ishlashi mumkin. Bu
birinchisi spektrni kengaytirish asosida, hamda ikkinchisi spektrni to'g'ridan to'g'ri ishlash asosida ishlashi mumkin. Umuman olganda hozirgi paytda ushbu kompaniya, ya'ni Docomo kompaniyasi pastki kanalga 7.2 megabit sekundgacha, yuqori kanalga 5.7 megabit sekundgacha ma'lumotni uzatish tezligi ta'minlovchi o'ta tez FMO nomini olgan SP xizmatlarini taqdim etgan. Umuman u o'zining texnik xarakteristikalari bo'yicha FMO standarti, UMT standarti juda yaqin, shuning uchun bu ushbu standartning qisqa ta'rifi bilan cheklanadi. Tabiiyki, FMO standartining bo'lajak rivojlanishi LTE standarti bilan qo'shilish tomonidan qaratilgan va ARIF va TTS Yapon standarti ishlab chiqaruvchi 3GPP doirasida LTE loyihasini yaratish bevosita ishtirok etganligini bunda qo'shimcha dalillar hisoblanadi. TDS DMA, Time Division Synchronic Code Division Multiple Access, bu bir eltuvchi chastota vaqt bo'yicha duplekslovchi CDMA texnologiyasi asosida 3-chi avlod tizimining Xitoy varianti hisoblanadi. Standart 2006-yilda Xitoy telekommunikatsiya sanoati qo'llab-quvvatlash CDMA 2000 WSDMA texnologiyasining patentlari uchun to'lovlardan xoli bo'lish maqsadida ishlab chiqarilgan rasmiy qabul qilingan deb hisoblash mumkin. 10-chi ma'ruzamiz bo'yicha ushbu ma'lumotlarni sizga taqdim etdim. E'tiboringiz uchun tashakkur.